Parlament quyi palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Unda deputatlar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakilining 2020-yildagi faoliyati to'g'risidagi hisobotini eshitdilar va qator qonun hujjatlari loyihalari muhokama qilindi. Dastlab majlisda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsmanning 2020-yildagi faoliyati to'g'risidagi hisobot eshitildi. Unda qayd etilganidek, harakatlar strategiyasidagi vazifalar ijrosini ta'minlash jarayonida inson huquqlari va manfaatlarini himoya qilish bo'yicha qator yutuqlarga erishilmoqda. Xususan, mamlakatimizda bolalar mehnati to'liq bartaraf etilib, inson huquqlari bo'yicha vakil o'rinbosari, bola huquqlari bo'yicha vakil faoliyati yo'lga qo'yildi. Ozodlikdan mahrum qilish joylarida saqlanayotgan mahkumlar sonining 2.5 barobarga kamayishi inson huquqlarini himoyalash sohasida muhim qadamlar hisoblanadi. Hisobotda shuningdek 2020-yilda Ombudsman tomonidan aholi murojaatlari bilan ishlash borasida amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumotlar berildi. 2020-yilda Ombudsman nomiga 14.975 ta murojaat qabul qilindi. Murojaatlarning 33.5%ini inson va fuqaroning shaxsiy huquq hamda erkinliklariga, 37.3% ijtimoiy, 25.3% iqtisodiy, 3% siyosiy va 1% yaqini ekologik huquqlarga tegishlidir. Majlisda Ombudsmanning hisoboti tanqidiy tahliliy ko'rib chiqildi. Shuningdek, joriy yilda Ombudsman bilan hamkorlikda ishlashdagi muhim masalalar yuzasidan partiyalarning fraksiya a'zolari tomonidan takliflar bildirildi. Ki bu yil davlat dasturida ham alohida mana shu ombudsmanga vazifalar belgilangan. Shundan kelib chiqqan holda biz fraksiyamizda, O'zLiDeP fraksiyasida batafsil muhokama qilib oldik va taklif sifatida aytgan bo'lardik. Insonlarning mulkiy huquqlarini ta'minlash borasida ombudsman bilan hamkorlikda ishlash va bu boradagi faoliyatni yanada kuchaytirishni tavsiya etamiz. Inson huquqlarini bo'yicha eshituvlarni ko'paytirishni biz tavsiya qilamiz. Bu borada biz hamkorlikda ishlaymiz. Shundan so'ng muhokama davomida bildirilgan fikr mulohazalarni inobatga olgan holda deputatlar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakilining 2020-yildagi faoliyati to'g'risidagi hisobotini ma'qulladilar va tegishli qaror qabul qildilar.